Qo'lingizdan kelsa 10 ta iPhone, 17 tekinga sovg'a qiling. Ketdik. Mana bitta. Mana ikkita. Mana uchta. Mana to'rtta. Voy, mana yettinchisi. Qolgan uchtasini hozir yana borib olamiz. Ertani o'zida mana shu iPhone'ni bitta obunachimga sovg'a qilaman. Qani, mana bunisini ham ochib ko'ramiz. Op. Opa. Voy, bunisi nima deyapti? Buni ertaga сразу ikkita iPhone'ni сразу obunachimga sovg'a qilaman. Instagramga kirasizlar, Doniyor, mana ko'ryapsizlar, Doniyor profilimga shundoq obuna bo'lasizlar, bo'ldi. Boshqa hech biror narsa qilishinglar shart emas. O'rtoqlar, videoga like bosinglar, ulovlarni qoldiringlar, aktiv bo'linglar, yorib tashlanglar. Давайте, ketdik.